o'g'il bolasanku nima keragi bor sraz blokka qo'yib qo'yishadi manmenga qachon boshlangan qiziqish uh, o' baraka topgur musofirlarga tegmaydi uyalmaysanlarmi voy uyallaring хотя бы ulug'bek rahmatullayevni bitiruv kechasiga borib ashula aytganman jamshid abdaziyev nechi bilan necha pulgacha boralig'ida yuradi to'laydi pul bermasang bormayman abdulla qurbonov bilan bo'lgan ishlardan keyin moshinamni urib olganimni tushundim o'zinglar aybdorsizlar yomon ko'raman nohaqlik uchunmi qoshimlarda ular qulog'ingni tagiga qo'yib yuborardim aniq bilaman mana shu hozir beradigan savolim berilmagan nima nima tan olaman uchta bola urib tashladi ko'chada bo'ldi o'shandan keyin ko'zimni ochsam bолniцаdan yulduz anaqa dediyu gey bolalar dediyu va'da qilidi onasi qilyotti telefon manga uyalmasdan san shunaqa emas ekansan jasur umirov o'rnida bo'lib qolsangiz nima bo'ladi shunaqa ko'tiga tepib haydaydi abdulla qurbonov jahongir otajonov bitta o'zing borib tiqib o'ldirsang ham bo'lar ekanku bo'larekanku o'ldirar ekansan ni qarang oldingga to'qqiztasini oli olib bir piar qildd man rayhonni gadosi instagramda bir yozib qoldirgan edingiz payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rdim deb ana shuni qanaqadir ochiqlab bering yo rasululloh dedi kimdir assalomu alaykum bizni telefonda planshetda kompyuterda uyda ko'chada qayerda bo'lishidan qat'iy nazar ko'rib turganlar bu chotka tv kanali yakkama yakki ko'rsatuv yana efirda man o'sha kimgadir yomon kimgadir yaxshi bo'lgan kim boshlovchi abduvosid bugun shapka ham yo'q kepka ham yo'q mani dizlayk bosadigan va xunuk kommentariyalar bilan haqoratlaydiganlarga tema qoldirdim soqol boshladik soqol to'g'risida g'iybatni boshlashglar mumkin bugungi qahramonimiz to'polonchi dangalchi ko'chani tilida aytganda мужик bo'lgan bola kimlargadir yoqqan kimlargadir yoqmagan lekin bugungi intervyuimizda eng original javoblari bilan biz ularni qimmat qimmat o'tkir o'tkir savollar bilan savalaymiz ular ham shunaqa savalaydigan javoblarni beradigan xonanda ajoyib iste'dod egasi qaysidir ma'noda qisman aktyorlikka ham qo'l urib aktyorlik ham qilib yurgan inson ijodkor jamshid abduazimov assalomu alaykum assalomu alaykum aka kayfiyatlaringiz So'rash olishingiz mumkin bemalol muxlislara assalomu alaykum aziz vatandoshlar hormanglar ko'rganimdan juda ham xursandman hammanglarni yaxshi keldingizmi kelibsiz. jamshid ko'rsatuvimiz avvaldanoq biz bir nechta shartlarimiz bor ana shu shartlarni aytib o'tishim kerak ko'rsatuvning temir qoidasi bor har doim bu qoida aytib o'tiladi keyinchalik xonanda yoki aktyor yoki uning administratori ya'ni ma'murlar tarafidan bilaman nima demoqchisiz hech qaysi savol va javob bu man o'zi bu ko'rsatuvingiz chiqqandan bir hamma sonni kuzatib kelyapman rahmat anaqa hammaga aytyapsiz mana shu narsani tayyorman aka tayyor bo'lsangiz bilasizmi savolni boshlanishida bir narsa aytaman sportda birdaniga bo'yga tushmaydi razminka qilishadi shu razminka uchun bitta savol bermoqchiman jamshid abduazimovga aksariyat holatlarda kuzatganman jam deb murojaat qilishadi qaysi biri yoqadi jamshidmi yo jam deb murojaat qlh endi смотря kim qanaqa misol uchun umumiy holda manga jam degani ko'proq yoqadi ko'chada begona hamay jam desa ma'qul farqi hmm, yo'q chunki ma ma? man yoshligidan jam jamda man o'shaning uchun jamshid qalaysan deb ko'pincha to'ylarda to'ylarda mana ko'rsatuvlarda taklif qilishsa shu jamshid abduazimov deyishadi yoki yoshi kattalar voy jamshid bolam qalaysiz deyishadi а tak men o'zim tengilar misol uchun mandan bir ikki yosh katta sal yoshroq bolalar jam aka deydi jam o'rtoq deydi endi manimcha buni yaqinlar gapirsa kerak основной manimcha shu yaqin odamlar shunaqa desa kerak <coughs> beganani o'zi o'zidan o'zi misol uchun jamshid deydi manimcha demak boshlaymiz savollarimizni jamshid abduazimov uchun maxsus tuzilgan savollarimiz bu o'zimiz ijodkorlar o'zimiz tuzgan o'zim tuzgan savollar hayotda siz qo'rqqan insonlar yoki illatlar nima va kimlar voy hayotda qo'rqqan insonim yo'q birinchidan hech kimdan qo'rqmayman <im>, illat illat nima oh, şey. um, ma u illat qiliq deydi deydio'b shunaqa nima qiluvlardan qo'rqasiz ha anaqa ma'qul emas sizga bilasizmi tuhmatga qolib ketishda mana ani nima deydi masalan qilmagan narsangizni qildi deydiyu o'sha yomon narsa misol um, uchun yeb yurgan joyingizni yeb ichib yuribsizda kimniki o'rtog'iznikida и o'sha o'rtog'igizni uyida nimadir yo'qolib qoldida sizdan ko'rishsa bu undan nima deydi manimcha yomon anaqa bo'lmasa kerak tuhmat illatidan jamshad qo'rqadi tuhmat illatidan judayam qattiq qo'rqaman iloji boricha shu kimnidir xonadoniga kirganda shu oldinda kimdir bo'lishini manaqa qilib turaman xolab qarab yomon narsa birovni haqqiga xiyonat qilib qo'yish тем более o'zingni tanishingnikini olib ketdi desa уже u bilasiz nima o'rischalab krisa deyishadi bu juda yam yomon narsa keyingi savolga o'tamiz jamshid abduazimov o'zini qanday san'atkor deb biladi odobli mehribon to'polonchi qaysi birini tanlashingizdan qat'iy nazar nima uchun hop endi odobli mehribon to'polonchi to'polonchi manimcha mehribon bo'lsam kerak nima uchun sababini keltirib bering chunki chunki mehribonmanda man to'polonchi emassiz yo masalan qarang to'polonchilik miks qilamizmi to'polonchilik qolib ketdi уже bilmayman nimagadir yana mana manato'xtag bir yil ikki yildan beri yana kelib chiqyaptia man man endi man o'zim xohlamagan holda bo'lyaptida bu narsalar o'zbek estrada shou biznesini bir davri deb bilsak uni ichida ishtirokchi jamshid abduazimov bor desak boshqalardan farqli o'laroq bironta bir kommentga yoki bironta bir uni sha'niga yoki uni haqqiga gapirilgan gap uchun srazi aагрессивный javob yoki qaytarish shoshiladi nega mana bu to'polonchilikdan emasmi masalan jamshidni adresiga biron bir gap gapirilsa atvet beradi misolda misol uchun deylik bironta bir boshqa san'atkor gapirsa e'tibor berishmaydi e'tibor bermaslikdan ko'ra agressiv harakatlar agressiv javoblar tezroq jamshidda işte. ne bilasizmi ana shuni so'rayapman qarang man to'g'ri bo'lsam hamma joyda gapiramanda kimga bo'lsa ham bu mani to'g'riligim man misol uchun yomon rasm qo'ymayapman kimnidir so'kkani haqorat qilganimni qo'ymaymanda o'sha instagram odnoklassniki facebook twitter qayerga bo'lsa ham yaxshi narsa qo'yaman yaxshi ashula yoki masalan siz bilan bir gaplashib o'tirganimizni qo'yishim mumkin yoki kim bilandir mana bila, kop, otte, botte, yurams, ukayam, umid bilan ko'pincha o'tda buyerda yuramiz ukam umid bilan o'sha narsadan bittasini qo'ysam kimdir voy birbalo deydida uh, anavi nima deydi odamnichi nafsoniyatiga tegyadida o'g'il bolasanku nima keragi bor сразу qayerdasan deyman mana boya o'tiribman bittasi man annaqaga mu, o'zim мойka qildimda o'tgan kuni moshinamni ko'rdim ko'rdim o'shani o'tgan kuni uch kunmi to'rt kun tozalab yuv dedi kimdir да tufligimni artib bernimi bir narsa deb yozganda de. ho'p dedimd de. man anaqaga yozdim birinchiichiga dire yozdimda o'sha direktorga yozdim hop qachon qatga boray artib berib tozalab beraman dedim shamol ha сразу shamol bo'ldimi srazу bilmayman shamol lekin keyin ko'pchilik ey baraka topkirlar gapiryapsizlarmi yozyapsizlarmi bizadan javob eshitishni ham nima deydi mana bunaqa qilinglarde kutinglar сразу blokka qo'yib qo'yishadi so'kadi so'kadida blokka qo'yib qo'yadi hozir to'xtab turib mana bilaman qanaqa javob berishni deb kiramanku blokda turgan bo'lamanda u salbiy yozadiganlar shu o'rinda bir daqiqqa qarang qay daqiqa hozir jamshid salbiy yozadiganlar bugungi ko'rsatuvimizni <laughs> jamshid bilan birga ko'rganingizdan so'ng salbiy fikr bildiradiganlar erkak bo'lib fikr bildiring va erkak bo'lib javobini ham jamshiddan qabul qilinglar buni jamshid abduazimovni nafaqat o'zi atrofidagi yaqinlari ota onasi jufti haloli farzandlari ko'rishi mumkin shuni ham hisobga olib bu yozmanglar degani emas o'z fikrlarini yozinglar lekin yozgandan keyin javobiga ham tayyor turinglar bu chotki tv kanali podpiska qilishni unutmanglar va yana bitta narsani aytaman bu yakkama yakki ko'rsatuvini intervyu olayotgan insonimizdan birozdan so'ng ya'ni mana shu savollarni yakunida qisqa savol javoblar ham bor <laughs> oxirigacha ko'rishinglar <laughs> <laughs> uchun emas ko'rishinglar <laughs> <laughs> uchun aytyapmiz davom etamiz ho'p xullas чес qolmayaptida mana o'g'il bola biza yoshlik paytimizda nimadir kim bilandir urishib ketsa tilimizga qarab gaplashardikda noto'g'ri gapirib qo'ysa boredi javobi bor edida haligachon bor javob lekin baltullar ham ko'payib ketdi baltullarchi ko'pda javobi bor hali ham просто ular uzoqda turadida mundoq kirib rasmini ko'rsangiz moskvada o bir qatlardadir xori bo'lib itdek xori bo'lib begona davlatlarda ishlab yurgan bo'lishadida yoki shunaqa qilib yozib yana turib olib katta ketib yozishiga hayronman o baraka topkur o'zing migrantsan to'g'risi mana bu yerda o'zingni vataningda bitta ishni qoyil qilib qo'ya olmagansan qo'yolmagansanda yana boshqa joyga borib ishlab itdek xor bo'lib ishlaysanlarda yana mana bu yerga bizaga yozadigan narsalaringni bilmayman odam qanaqa tushunish kerak hammasi ham emas jamshid yomon komment yozib qochadignlar aytadi lekin o'shalarni aytyapman bu yerdalekin yaxshilar ham bor yo'q man yaxshila ham bor bu yerda hozir yaxshilarga umuman gap so'z yo'q bu yo'qbuchunki musofirlarga tegib qolishi mumkin yo'q yo'q musofirlarga tegmaydi nimaga bilasizmi chunki bu yerda man twitter боецlarne boshladim anaqa nima deydi internet боецlari u ujе shu yozadiganchilar yaxshi bolalarni bu aloqasi yo'q bular o'zi tushunib olishadi man o'zim misol uchun musofirlarni juda yam qattiq hurmat qilaman от души ishlab oilasiga o'sha bola chaqa ota onasiga nima deydi yordam qilib qilibd misol harakat qilib yurganlar bu bularga man misol uchun ta'zim qilaman malochik hammanlarga boringlarga shukur shundoq bo'lsinda o'g'il bola bo'lgan lekin orada o'sha misol uchun yana bitta narsa mana aytaylik turkiyadan turib bittasi yozyapti Turkiyada 5 5 ta o'zbek bitta xonadonda yashayapti ichidan bitta anu iplos chiqyapti chiqyaptida bir xalati xalati narsalar yozyapti Kommentariyaga komentariyagada aziz do'stlar mana sizlarga haligi to'rttasi qarab turmasin turmasinda o'sha to'rttasi ham bular o'sha bittaga qo'shilishib yomon bo'lib qoladida o'shaning uchun beringlar ha osha srazu manga qara nima keragi bor <laughs> birinchidan podpiska tashlashadi yomon ko'ribman uyalmaysanlarmi voy uyallaring хотя бы ozgina подpиска tashishadida keyin yana bir balolar deb yozadi voy deymanda xullas agar o'rtoq o'sha musofirda yurgan aka ukali, hammanglarga tegishli agar shunaqa atrofingizda bo'lsa bitta ikkita anu g'alamiz bolalardan o'zingizni tarbiyasini berib qo'yinglar. qo'yinglara chaqirib qo'yinglar nimagaki bilasizmi, bu yerda misol uchun bizani o'zbekistonda tojik xalqni ham kuzatishi mumkinda tojikiston qozog'istondan ham muxlislarimiz bo'lishi mumkin bor ular eshitadida ko'radida mana o'zbek bir birini Ispör: nima qilyapti deydi tushunyapsizlarmi o'shaning uchun bunaqa narsalarni yozmanglar yo ja gapinglar bo'lsa kiringlar anaqada yozishamiz lichkaga y... ko'rishamiz biza bu buqaemasmiz o'zimizdan o'zimiz borib tashab qoladigan oldin gaplashamiz пpripodnestи qilib berib keyin u yog'i bo'ladi davom etamizmi davom etamiz o jamshid abduazimov san'atda faoliyati yurishdan eng oliy maqsadi shuhrat shonu shuhrat yoki daromad yoki obro' qaysi hmm. biri va nima uchun maqsad nima bo'lgan uh, maqsad bo'lgan bo'lgan eh? demak yoshlikda maqsad san'atga kirishdan oliy maqsad nima bo'lgan bilasizmi uh, san'atkor rostakasim ashulachi o'sha misol aktyorlar bormi jurnalistlar bormi mana o'ziniz ham bilasiz pulli deb kirmaydi san'atga man, man, mani мненiyam bo'yicha chunki boshida ya. uh, san'atni yaxshi ko'rib kiradi keyin uje pul topilib pul u keyin o'zi keladi kasb darajasi keladi hmm. keyin o'zi keladi ungacha e, odam san'atni yaxshi ko'rgan man misol uchun umrimda o'ylamaganman to'yga chiqib pul topaman deb ishonasizmi man man ashula aytaman deb o'ylagaman qiziqish bo'lganashulaga man sistemasini bilmasdimda buyerda qanaqa pul topadi shd pul... ho'p qarang oh. man e, ulug'bek rahmatullayev bor-ku. ulug'bek rahmatullayevni bitiruv kechasiga borib ashula aytganman u degani ulug'bek maktabni bitirgan payti 18-19 yosh bo'ladimi 17 yosh paytda bitiradimi xullas o'sha paytda men ulugni oqshomiga borib ashula etganman. taxminan nechi yosh bo'lasiz oshanda Taxminanmi 15 bo'lsam kerak o'n besh yoshimda maktabda o'qib yurganimda mani ikkita ashulam bo'lardi bittasi ona oyijon degan ikkinchisi maktab to'g'risida ashulam ashulamni yoshlar kanalida o'ttizinchi kanallarda aylantirganmanda o'n besh yoshda o'n besh yoshimda o'n besh yoshimda bolalar shouda kimga qanaqalarda ishtirok etganman demak oliy maqsad boshida biza Ne, maksad, şey, Yo, kızıkış, man oliy maqsad o'sha san'atga qiziqish bo'lgan san'atni yaxshi ko'rganman mana bunga qchon boshlangan qiziqish yo'q endi bunga qiziqish agar man bunga qiziqqanimdachi oka qora kruzda yurmasdim manimcha pulgachi manj qiziqmaymanda mani bir xillarga o'xshab yotib olib besh yuz dollar bo'ldi deb turmaymanda de. şey, masalan o'sha abdulla qurbonov bilan bo'lgan ishlardan keyin voy bilasizmi odamlar besh yuz dollar beraman ke degan joylari bo'ldida mani o'zimni vaqtim yo'q bu yoqdan yuz ellikdan yuz dollardan to'ylar olib qo'ygan joylarim borda qanaqa qilib man bu odamlarnikiga bormay u yoqqa boraman u уже lицемерияku ikki yuzlamachilik yaxshi ish emasku o'shaning uchun o'sha pulga interesim haligacha man pulga nima deydi voy an nima dedi cho'qinib yuboradiganlar bor jamshid abdazimov nechi puldan necha pulgacha oralig'ida yuradi to'ylarga chiqadi xizmatlarga qarang man yuz dollardan uch yuz dollargacha boraman bu intervyuni ko'rgandan keyin ki, kimdir sizni tug'ilgan kunmi nikohmi qanday marosim bo'lishidan qat'iy hmm. nazar yuz dollar beraman kela bering desa toshkent shahar ichida borasizmi boraman me bormayman boraman man qarang ma, yana bitta narsa bitta narsani bilish kerak o'rta hol sal qiynalganroq to'yxonalarga boramiz shunaqa narxga masalan kimdir farovonda to'y qilyaptida yuz dollar beraman desa uzr aka deyman to'yxonani darajasiga qarabh to'yxonaga qarab unga pul to'layaptiu mana shu o'rinda ro'yxatimda yo'q bo'lgan bir savolga to'xtalmoqchiman jamshid mani ham g'ashimga tekkan holatda bu mana sizda keling man hozir bitta savol beraman sizga bittada javob bering bironta bir yaqin tanishingizni qandaydir kasbini ayting manga kimdan bo'lsa ham birinchikalagiz kelgani u nima ish qilishidan qat'iy nazar tanishimi bu tanishingizni qandaydir kasbni egasi ayting manga shuni chexolchi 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 siz mana shu paytgacha nechtadir moshina olgan bo'lsangiz bironta mashinangizga tekinga cчехоl qilib berganmi va hammasiga qilib berganmi demoqchiman qarang yo'q mana vay tushundim nimaligini bu yerda tushundim anaqa demoqchimanki tanishim man o'rtog'im aytmoqchiman o'rtog'im keldi tanish demak tanish bo'ladigan bo'lsa boshqa boshqa biznesmen deylik man hozir chexolchi deb o'rtog'imga aytdimda o'rtog'im qilib bergan mana yaqinda qilib berdi qilib beradi jamshid man bitta narsa ketaman hozir tanish lekin nechi marta moshinai haydagansiz nechta moshinagiz juda ko'p hamma mashinangizni olib boraverishga o'zingizda ha uyat bo'ladiku to'g'rimi bir gal teginga qilib bersak keyingi safar hech bo'lmasa ozgina material haqqini berasiz keyingi safar umumiy qilinadigan bg qiladigan yarmini bari berasiz baribir berasizda lekin bizda shunaqa odamlar borki mm -hmm. bor jamshidni işte, taniyman man bugun mm -hmm. to'yga yetdim aytgan pulini berdim keyingi puli bermasam ham bo'laveradi deydi bitta variant ikkinchi variant yani. Marta kitede, hmm. o'n marta xizmatga ketadi o'n birinchisida borolmasai o'nta kuyilib ketadi mana shunaqa san'atkor tekinga ham kelishi mumkin bo'laveradi deydiganlarga biron bir qassob man bilmayman qay so, san'atkorga har haftada bittadan mol so'yib berayotganini hmm. to'g'risida bu haqiqat bekitadigannasa shunga munosabat qanaqa va jamshidda ham ko'p tekinga yetuvchilar bormi yo'qmi ochiqlik ah, agar man aka uh, okay, agar rost akasin man tomsuvolarni yig'ishtirib qo'yib faqat pul pul bermasang bormayman deganimda ulug'bek shohruhxon yana kim o'shalarga o'xshab yurardimda man ham misol kam joyim yo'q o'zimni yo'nalishim bor misol uchun demoqchib moliyaviy sharoitda shunaqa bo'lardi demoqchi yo misol uchun nima deydi man xudoga shukur o'zi bizni hech qachon o'zi avlod ajdodimiz hech qachon kambag'al bo'lmagan boy bo'lsa boyki unaqa bo'lmaganku man aytmoqchi bo'ayotgan narsam agar shunaqa bo'lganda shu mana shu ayting jamshid xullas ochiq aytavering xullas qarang savolingiz tushunarli qilib beraymi mana misol uchun man hamchi kimgadir Uh, bo'ladi ko'p bo'ladi bunaqa narsa o'nta to'yga borib beramandeb o'n birinchisiga ulgurolmasam ertasi kuni nimadir deb yozb yuboradi sms yoki uh, a o'nta uh, esdan chiqadi ha o'nta es unutiladida уже boshqacha gaplashadi arazlab oladi qanaqadir xafa bo'lib oladi a man uni do'koniga kirib misol uchun bir qop kartoshka bir qop guruch bir qop un misol uchun, mana masalan 200 dollarlik narsa kecha to'yiga bordim Ertesi kuni kiryapman 200 dollarlik bozor qilyapman do'konidan sekin olib chiqib ketdim mashinaga joylab rahmat o'rtoq deb ketsam e to'xtab tur deydi o'rtoq hali unaqa qilmagdim mana bunaqa qilmagdim хотя бы yarmini berib ketdi. deydi <laughs> man bu narsani oki bu narsani e, man juda yam ko'p marta iqror bo'lganman manchi mana bitta narsa moshinamni urganimda tushundim moshinamni urib olganimda tushundim avariya bo'gan avariya bo'lganimda tushundimki bu dunyoda bus hozirgi paytda shou biznes emas не только boshqa ko'chada ham oshni og'ayni degan narsa yo'q de. de. ekan yo'qolib ketibdi yo'qolib ketibdi lekin bor edi oldin oldin bor edi to'g'ri chunkichi aka bitta narsa qarang e, misol uchunchi bitta o'rtog'imni qarang akasi o'zi ukasi singlisi deylik kerak bo'lsa kelinaysini ham tug'ilgan kunini o'tkazib bergan joylarim bo'lganda tekinga bir si'm pul olmay qistirmaydi mundoq qistirsa hamchi aka masalan ma u deb bir bir ming dollarlab qistirsa ham u boshqa tekin pul kerak emas deb ketsaam ha mana bir si'm pul ham qistirmaydi man unga nima man uni o'rtoq deb bilaman bil, man ma o'rtoq deb bilgan odamimdan pul olmayman man o'sha narsaga соответ qilishga harakat qilaman kimnidir aka dedimmi demak u mani okam u odam meni boshimga uch marta ursa ham man u odamga akajon uzr deyman chunki aka deganman odam har bitta qilayotgan поступкаsiga соответствит qilishi kerak o'shaning uchun aytayotgan narsam xullas shunda bildimda aka bittada mana shu bittada uzilib ketdi ko'pchilik oshna og'ayni o'rtoqlarimi bilanh отношенияni uzib yubormadim shunchaki bo'ldi to'yga etsa palon summa deyman bitta gap aytaman o'zinglar aybdorsizlar <laughs> <laughs> nega aytveran nimgaligini boyagi holatdagi san'atkorlar ham yo'q emasda man ko'zim bilan ko'rgan eshitganimni aytyapman shunaqa <kung> san'atkorlar bo'lganki o'sha boy aytdingizku men bormayman uyalaman bir qop un ber anaqa ber kecha to'yga bordim o'shanaqaga boraveradiganlar ham borda o'sha vod berganlar evaziga hammaga shunaqa munosabat <government> chunki u biznesmenni boshqa biznesmen tanishi bor aytadi u biznesmenmi siz tanishi bo'lishingiz mumkin ha man palonchiga mayda chuyda qilib beraman kelib ketadi kelib turadi deydi o'sha повод berilgani uchun jamshid ham shunaqa deb o'ylashadi shunaqa emasligingizni bildirib qo'yganlingiz yaxshi bo'ldi hozirgi bergan savolingiz bilan ha man unaqa emasman man aka mana shu e, instagramimni ochamanda misol uchun qarayman umiddan so'rayman umid qara kelayotgan hafta to'ylarimiz qanaqa deyman aka mana bunaqa mana bunaqa manabunaqa mana bunaqa ekan desa demak misol uchun bir kunda bitta dona to'yga tüy, e, kimgadir borib beraman borib -ber oladigan imkoniyatim bor ekan masalan uchta to'yim bor to'rtinchisiga tekinga kirib ketaman anavi rostakam sal qiynalgan bo'lsa qanaqadir uh, mana uh, shunaqa odamlar bo'lsa shularnikiga boraman primoy efirimda aytib o'taman mana shunaqa aziz do'stlar o'rtoqlar deb gapirib o'taman shu narsani keyin kimdir aytadi kimlardir bir xillar xijolat bo'ladi xijolat bo'lmang bemalol aytaveringlar man chin dildan qilaman bitta ish qilsam boya yuqorida to'xtalgan savolimni butunroq qilib beraman negadir sizga bo'layotgan e'tirozlar taqiqlar tanqidlar hamma hammasiga agressiv bo'lib tez javob berishga harakat qilasiz bunaqa qilmasligi ham mumkinku e'tibor bermaslig ham mumkinku nimaga bunaqa judayam tezlik bilan агрессивны javob beriladi nohaqlik uchunmi nohaqlik uchun nohaqku qanaqa qilib u mani so'kyaptidey man nimaga man uni so'ka olmaymanmi keling to'g'riroq qilib olamiz bitta yigitni olib chiqib aкаaт qildingiz gap bilan o'sha yigit nima qilgan edi nima bo'ldi u u u piarmas edi lekin manimcha yo'q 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 u haqiqat emas uchi bilasizmi shunaqa man o'zi bitta narsani yomon ko'raman hezaliklarni yomon ko'raman hezalik bo'ladiyu xarakter <laughs> yo, hezalak yo'q hezalaklar mana nima deydi uchta harflar bo'ladiyu hmm. rostakasim shunaqa odamlarni man yomon ko'ramanda o'zi ko'pchilik o'g'il bolalar тем более o'zbeklar yomon ko'radi unaqalarni manga yozyaptida bir ani nima deydi nafsoniatimga tegadigan gap yozib komentariyada o'qib qoldimda manaqa mana shunaqa mana shunaqa xullas miyam davlенияm mingga ko'tarilib ketdida hozir sani topaman dedimda bir soat ichida topdim topguvdim bilyapman o'sha bola bilyapman kim qiladi terpila hammasi to'rtta beshtasi turib olganda işte nari yogga kamerasini yoqib turishibdi man xuddi bilmayman keldi u moshinada bolalar bilan shundoq ushdi uже aka emas туда сда xullas bularni mana shu bularni u сразi orqaga zаdнiй вклюchat qilishadi jing orqaga yurib yuriorishadi unaqa bo'lishi kerak emas o'g'il bola mana bu vijdoni bo'lishi kerak vijdonan bo'lishi kerak o'zingni vijdoning og'rimaydimi misol uchund onadan so'kib yozyapsanda sanga kimdir xuddi shunaqa onangni so'ksa man og'rimaydimi sal mundoq odamni chesti bo'ladi g'urur bo'lishi kerak o'zingni qalbing og'rimaydimi ma? a mana misol uchun kimdir kimdir nimadir deyaptida de, shu mana misol uchun mana mani so'kyopti bir narsalar debdi bir narsa deb so'kyapti bir narsa deb so'kyoptida xullas и man bu yerdan unga javob yozyapmanda qarang o'sha narsani Adam, shu odam yana so'kishyaptida man bilan man уже bilamanki bo'ldi bu bola parojnak bola bu bola qo'rqoq bola bu bola hech kim emas bu bola oilasida ham hech kim emas bu bolani farzandlari bo'lsa farzandlari <coughs> uchun ham hech kim emas bu tushunyapsizmi farzandi bor o'zini <coughs> достойный ushlagan yaxshi bolalar bunaqa ish qilmaydi unaqa bolalar chiroyli gaplash yoqmasa kelib tiqib ol nopka o'ziga ki yoqmasa kei yoqasidan o'sha bitta jag'iga tushir yoqmasa ana boshqacha gap bo'ladi ular unaqa yozadigan bolalar hoshimlarda ular bir yoshlikda o'sha kimlarnidir maktabda ko'tiga tepib popkasini ko'tarib yurgan yuragan bolalar отнеси пинеси подай передай т не мешай uyog'ini bilib oldinglar tut ham bo'lardi uning uchun to'luv aytishim kerak edi bizada intervyuda aytavering luboy so'zingizni mumkin jamshid keyingi savolga o'tamiz jamshid abduazimov biron narsa bormi u maqtana oladigan o'zi haqida bor ayting juda ko'p narsani maqtaning anai qitmir kamenchilarga alam qilsin maqtanib tasha endi man farzandlarim bilan nima deydi faxrlanaman ko'z tegmasin otdiq kuni dam olishadi Oddiq kuni qolgan o'sha 6 kun maktab maktabdan keyin repetitor repetitordan keyin sport kikboksga borishadi ertasi kuni futbolga borishadi xuddi shu anu nima deydi ko'chaga chiqishga vaqti yo'q ko'chaga chiqib koptok tepaman deydi yoki ko'chaga chiqib bir narsa o'rtoqlar chaqirsa vaqti yo'q chiqmaydi chunki rostdan vaqti bo'lmaydida oji darslarni qilib bo'lgan payti yoki trenirovkadan kelgan paytida kech bo'lgan bo'ladi soat soat to'qqiz sakkiz bo'ladi точно chiqishmaydi ko'chaga shu bolalarimni shu nima deydi mana hozir farzandlarim ro'za oyida ro'za tutishyapti nechi kun bugun nechinchi kuni bo'lsa manimcha qoldirgan bo'lsa ikki kunini qoldirdi или uchinchi kuno <laughs> namoz o'qiydi namoz o'qishadi man endi to'g'risini aytsam aytavering <laughs> to'g'risini chekaman de shu narsadan juda ham qiynalib qolaman o'shanga ozgina tutishga qiynalasiz дa o'shaning uchun tutgandan keyin nima deydi anai ixlos bilan yaxshilab tutish kerakda voy chakkim kelib ketyapti voy undoq qilgim kelyapti voy qachon vaqt bo'lar ekan lekin mana oldingi yil tutdim bu yil negadir shu bilmadim nimagadir shu bu yil shu sigaret qiynab ture jamshid bu narsaga berayotgan savolim uchun beriladigan umumiy javob va bu o'zi uchun odam o'zi javob beradi lekin yaqin o'n yil o'n besh yil ichida jamshid abdazimovga man aniq bilaman mana shu hozir beradigan savolim berilmagan namoz o'qiysizmi namoz o'qiyman albatta alhamdulillah namoz o'qiyman rahmat keyingi savolga o'tamiz jamshid siz tan oladigan san'atkorlar kim tohir sodiqov bo'ldi nima uchun tohir sodiqov chunki siz stilingizga yaqin bo'lgan yo'q yo' yo yo'q yo. sabab chunki unaqa san'atkor yo'q bizda. unaqa uh, iste'dodli talant talanti uh, unaqa shirin nafas ashulani uh, har bitta ashulani marromiga yetkazib aytadigan inson tohir sodiqov bo'ladi misol uchun boshqa san'atkorlarni men bilmayman ko'rmayman eshitmayman ham jamshid abduazimov tohir sodiqov darajasida bo'l oladimi bo'lolmaydimi yo'q bo'la olmayman. kelajakda ham bo'lolmaydi tohir aka bilan kecha birga edi ofislarida bu soat 2 ikkigacha o'tirdi ikkimu gacha o'tirdi gaplashib akamlardek mazza qilib gaplashib okay gap o'tiraman uh, misol uchun uyimda bir qanaqadir uh, keliningiz bilan urushib qolsam borib oka yana aka uh, okay, deb sal mana og'iz ochsam so, qulog'ingni tagiga qo'yib yuboradim deb qoladilarda dardlashasizha de, uh, bu bu, bu ayolingku sani uni hurmat qilgin deb rosa o'rgatadilar endi bu narsani man o'zim ham bilaman lekin shunaqa narsalari bo'lib qoladiki shunaqa joylari bo'lib qoladi okani maslahati kerak bo'lib qoladida haqiqiy okani man tohir akamni oka deganmanda man oka o'zigizni okangiz bormi'mani okamlar yo'qda o'shaning uchun man tohir akamni okam deganman shu gap unda emas man okamligi uchun u odam buni xalq biladiyu mana siz ham bilasiz masalan ozodbek nazarbekov bilan tohir sodiqovni na, mundoq qo'ysa nima deb o'ylaysiz okay? aka kim kuchli unga man xonanda bo'lmaganligim uchun manimcha man mana jurnalistsiz qani mana man, nima deb o'ylaysiz oldingi to'qsoninchi yillardagi yo'q qarang yo, yo, yo. mana hmm. boshlanishidan sakson to'qqizinchi yildan mana bolalar sakson to'qqiz paydo bo'ldi de mana shu uh, kungacha olib hisoblang mana man endi tohir akamga ozodbek nazarbekovni nima deydi yaqinlashtiraolshim mumkin urvn darajalarini hmm. san'at bo'yicha misol uchun endi hammada fukus har xilda yo'q yo'q san'at bo'yicha masalan tohir akam qarang gitara chaladilar aranjirovka qiladilar she'r yozadilar ashulani o'zlari yozadilar ma mam bilmaymanda chunki mana qarang yana nima ashulani <laughs> yaralib mana bitta ashula paydo bo'lib yaraldi tohir akam ashula sotib olmaydilar tushunyapsizmi mana bitta mana bu uzoqqa bormaylik tohir <laughs> akam <laughs> ashula <laughs> soti <laughs> olmaydila <laughs> <laughs> bu tomonlari to'g'ri lekin qolgan san'atkorlar ashula sotib oladi endi o'zbekistonda hozirgi paytda hozirgi ashulalarni vapshe hech qaysisini eshitmayman chunki уже hozirgi chiqayotgan ashulachilar ashulachi emas ular qanaqadir bilmayman nima deydi shou biznes bo'lib qoldi keladi ashulani sotib oladi aranjirovkani sotib bo'ladi bir o'zi yozib bir umuman mana zo'r ijod qilayotgundi shu bolalar ham bilmayman o'zini o'zi oyog'iga dang' dung qilib chopib tashlab mana yo'q bo'lib ketishdi jamshidc kim jamshidchi jamshid Camşit. man qanaqa ijod qiladi man oki nima desa bo'ladi qarang man melomanman man o'zimga yoqqan ashulalarni aytaman man unaqa tish tirnog'im bilan tirivashib voy devorlarni mana qilib o'yilib tepiga chiqiydi demayman mani o'zimni oshna og'aynilarim bor o'zimni yaqin insonlarim bor man shular uchun ashula aytaman yo'q o'ziz ham biron bir ijod qilganmisiz ashula e man ham o'zim yarataman ya'ni o'zingiz uzun musiqasini o'zingizdan ideyasi o'zingizdan so'zlari kelgani bo'lganmi o'sha qaysi qo'shiq o'ziiz masalan mana o'g'irlamagan ashulalarim borku u ashulalarni so'zlarini o'zim yarataman mana masalan o'g'irlagan ashulamni o'zim yozaman she'rini tan mолодец qarang yo endi tan olish musiqa olishha musiqasini masalan mana seni ko'rib esim ketdi ko'zlarimdan uyg'ondi qozonlardangan a masalan shu bolani ashulasi yoqib qoldi manga eshitdimu zo'r ashula ekan ketdim so'zini yozdim o'ziz ha hop juda ko'p ashulalarim man aytyopman man maktabda she'r yozardim misol uchun hozirgacha ham endi yozib <laughs> turaman misol uchun endi erta eshitkunicha o'qiymanda voy nima yozib qo'yding jinda deyman bitta gap aytib qo'yayin jamshid bugungi intervyu nihoyasida bitta she'r aytib berasiz baribir she'r ashulangiznish aytib qo'yang ho'p keyingi savolga o'tamiz jamshid abduazimovni kim tan olishini istaydi mani kimdir tan olishini qanaqa ma'noda hamma tomonlama shaxs sifatida erkak sifatida xonanda sifatida kim tan olishini xohlaysiz m kimlar kimlar san'atkorni ustozlir bo'lishi mumkin yo'q uchun yo'g' mani nima desa bo'ladi o'ylamagan ekanman ham misol uchun tohir akami tan olsalar tohir akam tan olganlar shogirdim deydilarku mana shunga o'xshagan tan olishlar yana qanaqa holatlarda bo'lishini xohlaysiz kimlar tomonidan bo'ldi boshqa hech kim tomonidanyo'q yo'q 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 man man bitta narsa e, misol uchunchi aka okay, mana mana bunaqa narsada manga e, odam qancha yaxshi bo'lsa man ham u insonga o'shancha yaxshilik qilaman balki undan ham ko'proqdir lekin manga yomon bo'lsa men ham yomon teskari ketaman manda voy mandaka teskari ketadigani yo'q lekin bo'lmasa kam bo'lsa ham mana shu bugun bo'lmasa ham kuchim yetmasa ertaga tuzalib borib topib bo'lsa ham bir balo qilib kelamanda shunaqa xarakterim bor yoshlikdan yoshlikdan yomonlikni tez esingizdan chiqarib yubormaysiz yo'q m mana misol uchun mana masalan mani uchta bola urib tashladi ko'chada misolda boshqachasiga keltirib olmayman ertasi kuni bo'lmasa ham inning kuni boraman bitta bitta tutib olamanda talpada qolganmiz ha bo'lgan bo'lgan unaqa narsa ana shu talpada qolish natijasida qaytib borib javob olinganda qamalganmisiz qamalganmi yo'q yo'q qamalmaganman umuman aa man sudlanmaganman qamalmaganman lekin bitta narsa man bitta narsani tan olaman o'sha e, talpada qolib ketganimda e, biza aybdor bo'lganmiz biza uchta to'rtta bolalar endi yosh bo'lganmizda sportsmen bo'lganmiz o'zimizga ishonganmiz til yaxshi aylanadi xohlagancha e, gaplasha olmi shunchaki e, biza не прав bo'lganmizda noto'g'ri ish qilib qo'ygan janjallashish de. bo'lgan demak hayotda bo'ladi endi janjal shu bir marta bo'lgan o'sha bir marta qolib ketganman o'shanda ham oxiri shu kimdir onamni orqamdan so'kkanda уже mani olib ketishyapti yelkaga olpichib olib mana bunaqa qilibab lib thyon joyda orqamdan bitta kichkina bola kelib turib onamni so'kkanida to'xtab turib shu bolani bitta qo'yganman uxlagan bo'ldi o'shandan keyin hmm. ko'zimni ochsam balniцаdaman tushunarli ho'p bosha voqea bo'lmasligini tilagan bo'lardim jamshid endi kim bilan urushamina bola bo'lib qoldi qarang boli ha. karantinga qar bolalarim bolalar o'g'limdek bo'lgan paytimda mana hozir uh, abdulloh o'n beshga to'ladi urishib turadimi o abdulloh qayerda urishadi aytyapmanu chempionku ular ohi besh yil olti yildan beri kik boks bilan shug'ullanadi mana bir ikki yildan keyin уже oldimda misol uh to'y hashamlarga agar boradigan bo'lsa oldimda olib yuraman nima mana anaqaga e, begona bollarga pul to'lab nima deydi ah, охрanah красавчик bo'ylari baland bo'lib bo, o'syapti so xudoga shukur yaxshi urishadi ho'p mish mishlar surishtiruvlarga qaraganda ulug'bek qodirov bilan birga bir paytlar birga bo'lib turib kimnidir urgan ekansizlar yo'q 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 ulug'bek o'sha holatda ham qodirov bilan birga emas ulug'bek qodirov xullas mana bunaqa bo'lgan поlyянnka degan anaqa bo'lardi restoran bo'lardi darxonda o'sha yerda nima bo'lyapti bizani bitta qizni tug'ilgan kuniga chaqirishdi e, keldi sadilla tolipov o'rtog'im administratorim bo'lardi ham keldida o'shanda ashula aytishga navbat beradigan berishini kutib turibman payti kutib tursa bitta ichib olgan yoshi katta e, bizadan endi bir besh olti yosh katta baquvvat bola chiqyaptida mast sadiyga shapkasiga tegyapti snimi shapку shapkani yechu bir narsalar a sadiyga yoqmaydi shapkasiga tegsa kalda mana qilib qoapti men sadiyni ham bo'yi bala, tani boy bala, baland taniysizu bo'yi balan ozg'in bo'lgani bilan ham u ham hamar ha u ham qolishmaydi topishgan edi edida o'zi n hozirgi umid lekin unaqa emas unga qaraganda osmonla yer voy muomalada zo'r umid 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 rost ekansi anaqa nima deydi administrator a sadiy administratordeydi administrator anaqa umid administrator ha xullas nima bo'lyapti man endi kirdim sochlarni to'g'irlab bitta chiqsam no sadigga shapkasini ichib olibdeb mana bu yeridan ushlab yaptida bir payt voy tushunmadan baqvat bola govdali u bir payt sadigiga daq eib qo'yib qoldi yugurib keldimda tepdim haligini sadiini ushab olgan qo'yibmn restorani ichida bo'lyapti restoranni yo'lagida restoran eshikda eshikni ochibsha ichkariga kirsangiz уhе restoran bu yo'lakda bo'layotgan narsad shu bilan qarasam haligi annaqa e, yugurib borib tepuvdim ta'sir qilmadida yaniunga baquvvatligidan sadini ushlab olgandik mana bunaqa qilib sadiyni ham endi sadiy ham uryapti bu ham qarasam urina turibdi shundoq urnani oldim mana shu yugurib kelib turib shunaqa tiqdimu mana mana bu shram o'shandan qolgan mana mana shu qo'limda ikkita shram uni axlat tashlagan narsa idish urna пепелница borku mana bu teshigiga bundoq olganinizda o'sha anaqasi yo'q ekanda plastmass emas ekan temirda endi shu urganman shu peshanasi chochilib ketganda manashu peshanasidan mana shundoq yirtilib ketganda qonni ko'rgandan keyin уже ketdi u уже borib раз два раз два bir ikki bir ikki qilib kachat qilganmiz keyin o'shanda ulug'bek qodirov chiqib kelgan ko'rib qolgan qarasa urush ulug' ham kelib turib gap yo'q endi o'zimizdanku shahardanku u ham kelib turib dang'illatib tiqib tashlagan u ham qarashib yuborgan o'sha shunaqa bo'lgan tushunarli shu shunaqa bo'lib shunaqa voqealar ham bo'lgan bo'lgan bo'lib turardi jamshid karantin hozir karantin davriga qadar shou biznes holati bu oldingisi to'g'risida gapirilmayapti hozirgisi to'g'risida gapirilyapti shou biznesdan nimalar ma'qul emas jamshid abduazimovga nima yoqmaydi bugungi kun shou biznesida bugungi kunni shou biznesidanmi jahlini chiqaradi jamshidi juda ko'p narsa aka bu sanab <sharp thinking outro> <sharp thinking nosso this> sana berish ham bir anaqaday juda ko'p narsa yorqinrog'idan birontasini ayting nima maqul emas nima jig'iz tegyadi mm. san'atkorlarni mana дежурный uh, san'atkorlar misol uchun дежурный san'atkorlarni uh, povedeniyasi kelyo to'yga kirib to'yxonaga kirib kelyopsiz o'zi hech kim emas birovni ashulasini aytadi bir tayinli ashulasi yo'q yana uni ustiga o'zini ovozi emasd <laughs> polнiy fonogrammada mundoq dasturxonni tepasiga kelsangiz boshini telefonidan ko'tarmaydi okay, aka bu yaxshi yaxshiemasu man bir ikkitasini urishib berdim o dedim unaqa bo'lmaydi dedim anaqa aziz san'atkorlar endi ukalarim deyman endi man tengili misol uchun o'ttiz yetti yoshida manimcha unaqa ish qilmasa kerak ki e, bo'lsa yani. ham bizni tengili sal panatiya bor un choy qo'yish nima kimga quyiladi qanaqa salom berish salom berish salom aliylar mayli salom ham bermasin mundoq ko'tarib kallasini ko'tarib bundoq qilib ah qo'y o'lib qolasanmi yoshlar yosh yaş san'atkorlar sizlarga bitta nima deydi fikr fikr mayli man mana iltimos ham qilaman sizlardan iltimos не только man boshqa любой bitta sizlardan yoshi kattaroq san'atkor kirib kelyaptimi sizlar дежурsizlar hurmat qilinglar sal ozgina mundoq hurmat e keling aka assalomu alaykum keling aka okay, deb o'tkazib qo'yib bir piyola choy quyib bersang o'sha seni eslab qoladi aka okay, o'sha sani eslaydida keyingi safar sen bilan aka ukadek gaplashadi keyingi safar mana shu sani to'yga yetadi o'sha odam kerak bo'lsa kerak bo'lsa kerak Kerebu bo'lmasa ham aytadi Men bu bola muomalasi yaxshi ekan deb muomala har doim muomala chiroyli muomala qilsang hamisha zo'r bo'ladi har doim shirin muomala aytishadiyu anavi shirin muomalaga chiqadi yaxshi gapg yaxshi gapga o'shaning uchun hamisha shunaqa bo'lish kerak тем более bizaga to'g'ri kelmaydi biza o'zbekmiz bizada assalomu alaykum deb aka tuzukmisiz deb shu bir pila choy qo'yib berish bizani nima deydi deydiamiz o'zi odatimiz shularni yo'lga qo'yish kerak mana yoshlar mana shu narsalarga ahamiyat beringlar rahmat keyingi savolga o'tamiz jamshid abduazimov uchun qaysi bloger ma'qul yoki aksincha yoqmaydi bloger blogerlarni bloger jurnalistlar ha man blogerlarni juda unaqa ko'pini tanimayman lekin oxirgi paytda shuhrat musayev degan bola chiqqani bor <laughs> ancha yillardan beri bor <laughs> manimcha shu bolani anaqalari shu передачаlari olib borishlari <laughs> u ham o'zimizga o'xshagan дерзкий anavi nima deydi ko'rinib turibdi kambag'al parvar <laughs> bolalardan qo'lidan kelgancha yordam ko'rsatadigan bolalardan ko'rinib turibdi shu bolani xarakteri manga yoqdi chiqib olib misol uchun anovi qilib o'ynaydigan anavi anaqalar yulduz anaqa dediyu gey bolalar dediyu o'sha bolalar bolalarni ham mundoq gapirib chiqdi nima qilyapsanlar deb man ham misol gapirib gapirmasam ham shu o'zimni fikrimni bildirdim shu bolani anaqasi yoqdi boshqa anaqalarni nim uchun fikr bildirdingiz kim uchun man o'zimni fikrimni bildirdim kim haqida o'sha gey bolalar haqida yo'q bo'lishsin unaqa bolalar bo'ldi все onasi qilyapti telefon manga uyalmasdan nima edi telefon nima derdi ona oqlab bering dedi deyaptimi man onalar bilan urishadigan odamman gaptalashadigan odammanmi bo'pti shapit qo'yib qo'ydim bo'ldi boshqa olmadim anaqa qilmadim raz shunaqa ekan раз san shunaqa emas ekansan o'zing qil telefon o'zing qil alyo uka tushunmadim man mana nima deyapsiz deb so'ra man hayron qolay e bolani tili bor ekanku e bu bola yaxshi gaplashar ekanku o'g'il bolalarga o'xshab deb hayron qolay и qolganlar ham hayron qolsin e man mana u onasi qilgandan keyin man yuz foiz shunaqa ekan bo'ldi degan narsa bo'ldi endi bitta narsa shu masalada man bizani endi nima bizaga kichkina odam bo'lsa ham uh, bizdan katta xizmat ko'rsatgan artistlar bor misol uchun shular balki shularni gapi shu madaniyat anaqalariga o'tar yetib borar o'tmasa ham yetib borar shu bunaqa narsani menimcha yig'ishtirish kerak bu narsa chiroyli narsa emas tushunarli mazu bizani anaqaga juda judayam katta isnot olib keladi savolni oxirigacha yetkazib qo'yamiz man savol berganimda aytdim sizga qaysi blogerlar ma'qul va aksincha ma'qul bo'lmaydigan blogerlar ham bormi g'ajizga tekkan bor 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 kimlar yoki kim e anavi anaqa shokuzdegi borku o'sha qiz maql shu shunaqa ham yomon ko'raman endi nimaga bilasizmi buchi anaqa laziza laziza aslzodamidi yo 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 man bilganim laziza u yog'i laziza shokuz aslzodami birbalo shakilli familiyasi ham bormi buni yo'q man familiyasini bilmas ekanman ho'p nima sababdan yoqmaydi u qiz ye qiz bolasanku sal mundoq oriyatli bo'l bu bunaqa bo'lmaydi bo'lmaydida qiz bola degan qiz bu jasur Umirovki kirib kelyapti o'zicha xolodilniklarni ochib anu gey bolanikiga boryapti bir balolar qoyapti. shouy Show qoyapti, shouni bir sal anu me'yori me'yoribilan me'yori azgina odob tomoni ham bo'lish kerak-ku. bunchalik bo'lishi kerak emasku o'g'il bolalar <laughs> daже yuyalib ketyapti jamshid qo'yotgan ishiga jamshid jasur umirov o'rnida bo'lib qolsangiz nima bo'ladi u kirib kelsa nima qilasiz xonadoningizga agar man uni o'rnida bo'lib qolsam mana shu ayolim borku shunaqa ko'taga tegib haydaydi даже sizga ham ish qolmaydi yo'q e yo'q yo' yo'q shunaqa voy shunaqa quylaydi лучше manikiga kelmasin man kirgizmayman ha bunaqa uyimga hop keyingi savolga o'tamiz uh, jamshid abduazimov telekanallardan qaysi ko'rsatuvga chiqishni xohlagan bo'lardi yoki orzu qiladi anaqaga masalanchi anavi um, futbolilar o'tirishadiyu anaqalar masalan um, davron mana fayziyevlar xayrlli uh, hamidovlar o'tirib bahs olib oborishadi yu Uş, o'sha o'shalar bilan mana bir chiqib gaplashib mana bir anaqa futbol to'g'risida tushuncha bor ha ha futbol to'g'risida gaplashib qo'yaman uncha bilan bilano nodavlat kanallardanch <laughs> qanaqa ko'rsatuvlar bor o'zi chiqishni xohlagan ko'rsatuv yo chiqib bo'ldizmi hammasiga hammasiga chiqib bo'ldim orzuyizdagi ko'rsatuv yo'q demak endi orzuyimdagi ko'rsatuv orzuyimdagi ko'rsatuvni o'zi yo'qku yo'q demak bo'ldi orzudagi ko'rsatuvni o'zi yo'q tushunarli <laughs> <laughs> sizda shunday e, imkoniyat imkoniyatyo shunday holatga tushirildi bor imkoniyatingiz bor mablag'ingiz buyumingiz mol dunyoyiniz hamma hammasini tikib promo qilishlik kerak hmm. qaysi kanalga tikkan bo'lardingiz bor yo'q mablag'ingizni tikib reklama qilishingizga ishonadigan kanalingiz moshinangizni ham tilla narsangizni ham hamma narsani tika oladigan kanal bormi bor butunimni tikib san'atim uchun promo qilaman degan kanal qaysi kanal tanlagan bo'lardingiz zo'r tv hamma narsani tikardingiz hayotda jamshid abduazimov yoqtirgan insoniga men sizni yoqtira olaman deya oladimi yoki aksincha yoqtirmagan odamga men yoqtirmayman sizni deya oladimi yoqtirgan odamimga ayt olaman yoqtiraman olloh uchun yaxshi ko'raman deya olaman aksincha bo'lsachi aksincha bo'lsa ham ayt olaman yoqtirmayman sizni deb ayta ha Xo'p. Uh, endi qanaqadir bir повод bo'lsa bo'lib qolsa san manga yoqmaysan o'z, bor nariroq turgin deya olayman, deyolaymanda o'zimdan o'zim uzun borib etmayman-ku endi tushundim повод bo'lsa o'zbekistonda mavjud bo'lgan bayramlardan qaysi biri yoqadi ho'p hmm. um, navro'z qaysi bayram keraksiz deb bilasiz hmm. hamma bayram manimcha kerak ortiqcha bayram yo'q hammasi kerak farzandlaringizga qaysi xatolaringizni tavsiya qilmagan bo'lardingiz hop hmm. tavsiya qilib bo'ldim xato endi xato hmm. deb ham <hata> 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 bo'lmaydiyu hmm. hmm. chakish bu narsadan man de, judayam uzoq uh, anaqa uh, qildiraman xudo xohlasa chakmaydi degan umiddaman sizga umuman hayot davomida yoqmaydigan narsalar yoki kimlar beshtasini sanab bering nima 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 sizga hayotda yoqmaydigan kimlardir yoki nimalardir beshtasini sanab bering hmm, kimlar yoqmaydi mutlaqo yoqmaydiganlar beshtasini yok, narsalar yoki kimlar ha. hmm. bilmayman hamma narsa yoqsa kerak yoqmaydiganlar odamlarchi e, yoqmaydigan odamlarni eslamaydi xotinlarni g'iybati siz uchun nima erkaklarnikichi voy xotinlarga yarashadi erkak kishiga yarashmaydi erkak kishi jim tursin undan ko'ra mana man mana shu uh, shohruhxonni bitta odatini yaxshi ko'raman uh, g'iybat qilmaydi shu bola o'zi kam yo, gapiradi yeah, yo'q yo'q the... uh, gapiradi efirlarda ha gapiradi voy shu shua gapiradi g'iybat qilmaydi misol uchun mana mana shu tomonini malades shu narsasiga gap yo'q malades o'zi ham yaxshi bolaku baribir mana shu tomonini mana yaxshi ko'ramanda shu bola ota ona haqida nimalar degingiz keladi hozirgi yoshlarga ayniqsa ko'chada yurgan to'polonchi bolalarga oddiyroq shkal qilib yurgan to'polonchi bolalarga ota onalar haqida nima degingiz keladi bitta narsa ota ona o'zi umuman oila bu eng muqaddas narsaku nima deydi olloh tarafidan berilgan bu narsani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham juda ko'p marta aytib o'tganlar man bugun ertalabdan nimagadir ham shu youtubega kirdimda bitta tanish ukam bo'lardi shu ukamni onasini haligi yig'layotgan anaqasini ko'rdimda uh, o'lib ketdi olamdan o'tib ketdide bevaqt o'tib ketdi bolalar -bol -ke uh, -ke bola chaqasi qolib ketdi e shu ukamni o'lib ketdi to'qqiztami o'ntami bolalar bekorga qamalib ketdide yetti yil o'n yil palon yil piston yil olib ketishdida shular hop qarang endi ota onalari yig'layapti ota ona страдат qilyaptida aka ukasi maylie deydi e, deydi ota onachi ota ona shunaqa stradat страдат qilyapti qiynalyapti yig'layaptide nima sabab bitta bola bitta bola kelib urushgan. De? bu qo'rqoqlik qilib oldiga to'qqiztasini yig'ib borgan borib bunga pichoq tiqib o'ldirgan qarang bitta o'zing borib tiqib o'ldirsang ham bo'lar bo'larkanku раз o'ldirar ekansan mana qarang oldingi to'qqiztasini olib olib ular ham um, um, ketdi ular ham ketdida yosh yosh bolalar bittasi yig'layapti ey deydi man bolalarim bolam bor yaqinda bolali bo'lgundim endi ikki oylik chaqalog'im bor deyapti bittasi mana bunaqa edi bittasi onamni boqadigan man edim deyapti уже poсле пожар nasos nima deysiz shu yoshlarga ota e, ona haqida e, birinchi o'rinda urushmanglar axil bo'linglar biza e, nima deydi o'zbekistonda mazza qilib yashashimiz kerak urush to'polon kerak emas bir birimizni hurmat qilishimiz kerak qanaqa hurmat qilishgan bizani ota bobolarimiz, mana adalarimizdan ko'rsa bo'ladi hamma narsani qanaqa bo'lishgan qo'ni qo'shnichiliklar qanaqa bo'lgan hamma narsa mana shu oqibat muomila, chiroyli gapdan kelib chiqadi shu muomalani chiroyli qilib hamisha og'ir bosuv bo'lib yursa hammasi yaxshi bo'ladi siz ketayotgan yo'lda xavfni sezsangiz xavfni nima ekanligini bilasizmi yo orqaga qaytasizmi qaytaman orqaga oyog'im tortmadimi bo'ldi bormayman chunki juda ko'p bo'ladida man oyog'im tortmagan joyga borsam nimadir bo'ladida ho'p otabek mutalxo'jayev haqidagi holatlarini yuz foiz ro'y rost ochiqlab bering otabek mutalxo'jayev piar bo'lganmi nima bo'lgan ochiqlab tashlang chunki eng ko'proq san'atkorlar bilan bo'layotgan piar yoki voqealar jamshid abduaziyev bilan ko'proq sanasak agar shuning uchun keling hozir otabekka to'xtalaylik Uh, endi otabek mualxo'jayev bilan uh, bir piar qilduda munosabat munosabat yaxshi kuni kecha samandar hamroh' bilan ali niyozmetov qilgan hayflarga fikringiz endi aka uh, okay. давно san'at qolib ketdi orqada shou biznes mm. man bu narsaga yaxshi qarayman chunki san'at qolib ketdi agar PR yomon kerak emas bo'ladigan bo'lsa san'atni qaytaringlar hmm. PR'larni olib tashlanglarda san'at qaytsin Kim qo'lida bu Men bilmayman endi o'zligisi bilishadi balki ko'rib shu men bo'lsam kerak deb o'yla desa kerak <laughs> gap egasini topadi gap egasini topadi biroz jiddiyroq savol biroz shlager savol bu qaysidir ma'noda yoshlarni o'rtasida ham siz uchun musaffo va haqiqiy ajralmas voz kechilmas bir umrlik do'stlik nima va shunday do'stlar bormi sizda hmm. yo'q noto'g'ri berdim do'stlar emas do'st bormi sizda do'st bitta bo'ladi hos bor manda kim bor jamshid qaysi jamshid o'rtog'im do'stim kasbi kasbi mebelchi hop jamshid otiy san to'g'ringda gapirdim ko'rdingmi hop jamshid man boya yuqorida aytib o'tgan hislatlardagi do'stlik qanaqa bo'lishi kerak sizni fikrngizdi ma boya aytdim mehribon har qanday holatda kechirmaydigan sanab o'tdim hammasini bir umrlik hech narsani evaziga voz kechilmaydigan mana hozir potiy sani aytdim deb o'tganim sababi bizni potiy zuralar deyishardi hasan husan ham emas jamshid jamshid voy potiy zuralar ana potiy zura kelyapti deyishardi kattalar prikol qilib mandan bir yosh katta bitta padezdda turganmiz bitta endi man rus bog'chaga borganman u o'zbek bog'chaga borgan lekin esimni tanigan uh, tanigan paytimda o'zimni o'zim tanib birinchi uh, bilgan odamim shu jamshid bo'lgan haligacha uh, bor adashmiza uni ustiga uni ustiga uh, eng yaqin insonim o'rtog'im eng unaqa o'rtoqlardan bor lekin bittasi qarindoshim bittasi oshi esimni tanib kattaroq bo'lganimda tanishganman mana shunaqada qolganlar bu bitta shu yoshligimdan haligacha xudoga shukur oldimda nima nimadir bo'lib qolsa yig'lab telefon qilib qoladi betim og'rib qolsa yig'lab telefon qilib qoladi bir smslar yuborib qoladi sirdosh dardkash дa dardkashim sirdoshim jamshid savollarimiz tobora yakunga qarab keldi lekin men aniq bilaman chunki bu holat bo'ldi sizgacha bir necha odam bilan intervyu qilganimda kepka kiysam kepkamni ki shapka kiysam shapkamni ki uni yonmacha kiysam yonmacha kiyganimni orqaga qilsam orqaga qilganimni muhokama qilishadi bunaqa odamlar ham bor yo'q emas o'zbekistonda bo'lganligingiz uchun beryapman agar rossiyada yoki bo'lmasam boshqa davlatda bo'lganingiza bermasdim qo'lingizdagi chizilgan narsalar rasmlarga ochiqlik bildirsangiz chunki shu savolni aniq berishadi nima bu bu qiziqishmi bu iмиджmi shuni aytib o'tasiz buchi bu yoshlikdagi xato a bu nakleyka emas yo'q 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 man qilsam rostakam qilaman ha tufta ishlar qilmayman lekin bu yaxshi ish emas bu buni uh, nima deydi uh, hozirgi paytda futbolistlarga qiziqib futbolchilar uh, ko'pi urib oladi qiziqib qilayotgan yoshlar ko'pda hozir tavsiya am buni man buni ancha yil oldin qilganman juda yam ko'p yillar bo'lib ketdi uh, tug'ilgan kunimga o'zimga o'zim endi hmm. e, oylandi. bu yerda bitta narsa bu yerda jami deb yozilgan ismingiz ko'pchilik ism deb o'ylaydi lekin jamshid abdulloh manzura abdurahmon mani oilam bu oilangiz bo'lmagana u paytda lekin yo'q yo'q bo'lgan oilam bo'lgan mana oilam bo'lmasa qayerdan qo'yardim yo'q o'sha yoshligimda bo'lgan deganingizni uchun aytyapman yo'q endi yo'q yoshlikda o'n yil oldindir sakkiz yil oldindir yosh bo'lganman bundan voz kechish mumkinmi ha hozir o'chiryapman o'chirib tashladim endi mana bu tarafimda bittasini o'chirdim endi qolganlarini eng asosiysi qilgan ishlaringiz emas qilgan ishlaringizni boshqalarga tavsiya qilmasligingiz tavsiya qilmaysiz to'g'rimi buni yo'q yo'q buni bu iloji bo'lsa qilmanglar iloji bo'lsa tuftasini uringlar ani bir haftada o'chib ketadigan urib olishadiku shunaqa urib olganinglar ham yaxshi rahmat jashid lekin bu narsa yaxshi emas endi nima deydi ko'pchilik islom tomonlama deyishadi bu tomonlama to'g'ri bu tomonlama umuman hojati yo'q umuman kerak emas lekin agar bilmayman xullas o'zi umuman hamma tomonlama kerak emas narsa rahmat juda yam yaxshilikka xizmat qiladigan maslahatlar uchun jamshid man eslab olgunizcha bugungi ko'rsatuvimiz nomi namu, kanalimiz nomini ta'kidlab o'taman va'da qilingan she'rga tayyorlaning bu cho'tki tv kanali kommentariyada kutib qolamiz yakkama yaka ko'rsatuvimiz qahramoni o'zbek estrada xonandasi to'polonchi men bu fikrimdan qaytmayman to'polonchi jamshid abduazimov marhamat nima she'r voy va'da qilindiyu oxiridadim she'r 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 voyto'rtqa yo'q yo' yo' hozir yoshlikda o'sdim o'zim bitta she'r yozgandim endi uni ashula qilib aytish bu ashula aytmasa kelmaydi yoshlikda o'sdim ona mehrisiz yoshlikda o'stimona ashula qilib aytib bersangiz ham mayli yo'q ancha yil bo'libdi eslolmayapmanda o'zimni she'rimi nia yo'q manga xohlagan she'r ashulani sher qilib aytib bersam bo'ladimi mayli qani va eslolmayapman keling eslab turing undaa biz <hı> e, bliz savollarga o'tamiz lekin baribir she'r sher va'da vada sher she'r va ashula aytib beraman undan ko'rasiz farqi yo'q lekin u ham sherdan z hop demak azizlar va'dada vafo qilinadi hozir lekin diqqat qilinglar biz juda judayam bir maxsus tezkor savollar tayyorlaganmiz tayyormisiz demak blits savollar jamshid abduazimov uchun tanlashingiz shart bittasini bittasinio abdulla qurbonov jahongir odajonov abdulla qurbonov rep yoki mumtoz rep dizayn yoki bravo Mm, Zarin dizayn uh, zarina nizomiddinova yoki luiza zarina ruvshan komilov yoki ruvshan sobirov ruvshan komilov o'zbek kinosi yoki jahon kinosi jahon kinosi bnw ix yoki chevrolet kruz chevrolet cruz televideniye yoki internet televideniye osh yoki kabob osh jahongir foziljonov yoki mo'min oripov mo'min oripov rahmat tezkor savol javoblarimizga bergan javoblariniz uchun minnatdormiz jamshid e, Menimcha hammasi e, joyida bo'ldi e, deb joyida bo'ldi shu e, bitta narsa xo'p, e, jahon akam endi e, o'zi xafa bo'lmaydilaru bu narsaga mo'min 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 endi o'tib ketgan bo'lsa ham alloh rahmat qilsin qadrdonim yaqin yaxshi o'rtog'im juda judayam bir yaxshi ko'rardim u ham mani rosa yaxshi ko'rardida bir birimizga qanaqadir shu san'atni ichida o'zgarmagan inson shu mo'min bo'ladida alloh rahmat qilsin yaxshi kunlarda esladik juda judayam bir yaxshi bola edi juda yam joyi jannatda bo'lsin juda yam yaxshi o'rtog'im edi birinchi farzandli bo'lganda biza anavi kinoni syomkasida edik amakivachchalar syomkasi edik o'shanda jam o'rtoq mani o'g'limni rosa sani o'g'lingga o'xshayapti degan edi mani o'g'lim ikki yoshmidi o'shanda uch yoshmidi abdulloh qarang mana uh, hozir hayotda yo'q joyi jannatda bo'lsin shundoq mo'mintoy yaxshi bola rahmat biz mit savolidan so'ng albatta jamshid ruxsatingiz bilan hozir bizga muxlislardan biz sizni suratingizni qo'yib e'lon qilganimizda muxlislardan kelgan savollar bor bu savollarni e'lon qilishga majburmiz chunki shu va'dani berganmiz savol qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar javob beradilar degan va'dani ham berganmiz chunki o'zigiz bilan kelishgan holda demak aynan muxlislardan kelgan savol mana bu rasm bilan e'lon qilgan edik azizlar ana shundan keyin bo'lgan savollar demak talat kamarbayevdan kelgan savol bu bola yomon bola emasku lekin sal kibrga ketib ki qolgan debdilar hey, kimga qanaqa uh, kibrli insonman hisoblaysizmi o'zinizni yo'g' hey, uh, e кому какой привет такой же ответ kibrga kibrma kibrmaski kibrmasman nima mana bu savol malvina malvinadan kelibdi man va'da qilgandek hamma savolni o'qiyman deganman iltimos shu bachkana bilan intervyu qilmang o'zingizni qayerda bachkanalik qilib ko'rasiz bu u yerda bachkana bilan intervyu qilmang debdi mm, o'zbekmi bilmayman malvina malvina ismli iltimos siz bachkanaligingizni yig'ishtiring otingizni to'g'irlab oling bir bo'lsa ot, kerakda oti qanaqadir hop keyingi savolga o'tamiz sardorbek odilov degan yigit savol beryaptilar va qat'iy iltimos bilan assalomu alaykum nega maqtanchoq shu savolni bering iltimos debdilar borimni maqtanaman yo'g'imni maqtanmayman bor maqtanaman shuning uchun maqtanchoqlik bo'lsa agar su borimni maqtanaman man bolalarimni sportiga olib borib o'zim sport bilan shug'ullanishlarim bu maqtanchoqligiga kirmaydi abror jo'rayevdan kelgan savol jamshid akaga savolim abdulla qurbonovdan so'ragan armiyasi qachon keladi? Ha. armiya siz kuting kelib qoladi toshkent uzb deb yozilgan ekan bularniklariga assalomu alaykum savolim nima uchun hozirda yangi taronalar chiqmayaptilar yangi taronalar chiqyapti sizlar boshqa san'atkorlar eshitishni yaxshi ko'rasizlarda mani agar eshitishni yaxshi ko'rganinglarda bilardinglar yangi yangi ashulalarimiz chiqadi har oy bo'lmasa ham har ikki oyda bitta ashula yozamiz biza aytyapmanku auditoriyam bor mani o'zimni o'sha auditoriyam uchun man ishlayman aziz o'n nol bir savol beryaptilar jamshid e, abduazimov uchun real yoki barsa barselona laziz dusyorov agar to'g'ri o'qigan bo'lsam assalomu alaykum savolim jamshid akaga siz to'yga chaqirishsa tekinga kelasizmi mayli tekinga kelmasangiz ham ko'ngildan pul chiqarib bersa kelasizmi bergan puliga xizmat qilib berasizmi tushunmadim savol xuddi shunaqa yozilgan lekin azizlar tekinga kelasizmi yoki bo'lmasam ko'ngildan chiqarib bergan puliga ham kelib xizmat qilib berasizmi shu savol bo'lgan laziz man mana hozir nechi yil bo'lib ketgan bo'lsa ijod qilayotganimga xudoga uh, shukur ko'pchilikn to'yiga borganman tekinga haligachon ham boraman man anavi nima deydi uh, pul so'rashga nima or deydi o'rganmaganmanda de? pul ber pul ber deyishga o'shaning uchun uh, anaqa boraveramiz biza to'ylarga yoqsa muomalasi yaxshi bo'lsa ko'nglimdan qanaqadir joy topa olsa o'sha um, onam yoki otam yoki bir anaqa bir niyat qilgan edi u desa boraman bormayman emas boraman mana shu kameraga javob berishni davom ettirasiz vertex vertex degan yigit yoki qiz bilmayman yozibdilar osmonda ko'rgan taassurotlari haqida so'rang deyaptilar nima deganlarini deganlaruman bilmadim nima u man bilmayman nima degani tush bo'lishi mumkin u osmonda shunaqa deb yozibdilar man tushunmadim madim osmonda nimani ko'r, osmonda ko'rgan taassurotlar yo tushunmadim Men ham tushunmadim Xo'p, keyingi savolga o'tamiz jahongir assalomu alaykum яе я uvajayu. уважаю после фильма bo'rilar ну почему то он стал очень дерзким в чем причина Можно ведь снизить тон голоса. Нет, э -э я вообще-то о жизни такой. Вот такой я вот дерзкий. Потому что я э -э не знаю вот как объяснить, как можно тон просто вот если человек так разговаривает, как можно вот тон понизить. Не понимаю этого. nega bu san'atkor jamshid abduazimov hamma bilan urushib tashlayveradilar bo'ldi yoshlari katta bo'lib qoldiku ular ham boshqa san'atkorlarga o'xshab og'ir bosiq bo'lsalar bo'lardiku masalan shohruxxon bilan shohruhxonga o'xshab endi bahora bahorovadan kelibdi bilinib turibdi shohruhxonni muxlisi anaqa chunki hammani o'zini xarakteri borda men bilan urushmasa men urushmayman o'zimdan o'zim borib urishadigan odam emasman Men menga ketsa men ham ketaman nima qilay Men orqaga orqaga включать qilishni bilmayman kelyaptimi shoxini tirab bo'ldi sindirib qo'yaman to'g'ri bo'lsam Ha, o'zimdan o'zim shox tiramayman chunki menda shox yo'q shohruhxon word force degan yigit yozyapti yigitmi qizmi bilmayman ko'rsatuvingizni juda yam yaxshi ko'ramiz muxlisimiz deyaptilar va albatta yana bitta savolimni o'qing deb alohida urg'u berganlar nega o'zidan richard kerri yasab olganlar odamni prosta asabiga tegadi gap so'z bilan gap so'zlari bilan o'zi bilarmikan shu holatini yo'q man bilmayman o'zi bu narsani kimga yoqadi lola kim atirgul shaydosi Menga yoqadi rayhon men Rayhonning gadosi так işte Richard richard men tanimayman u. yoqmasa ko'rmanglar eshitmanglar bo'ldi boshqa kanalgachik ki olib qo'ysa bo'ladi podpiska tashla yurmang instagramda yani, hop musa avazov savol beryapti iltimos bu savolimni o'qing tashab ketmang avvaldan katta rahmat jamshid abduazimov kimga yoki nimaga ishonib bunaqa katta gapiradi o'zimga ishonib M yana nima bo'lishi mumkin to'g'rilik aytyapmanku odam to'g'ri bo'lsa hamma joyda baland gapiradi odam noto'g'ri bo'lsa jim turadi haligi to'g'ri odam baland gapiradi to'g'rimi to'g'ri bu narsani -er, bular yosh yoshlarmi deymanda bular yoş, anaqa nima deydi nima faqat mana shu internetda o'tirgan odamlarda bular manimcha yosh yosh patsan patsan bolalarchalarda manimcha bu mana shu narsalar shunaqa savollar beryotganda bu faktku biz va'da berganimiz shuqidiiga ishonadi nimaga ishonadi nima farqi bor nima nima farqi bor главныйсы man to'g'ri bo'lsam baland gapiraman noto'g'ri bo'lsam jim turaman iloji boricha kam gapirib mana qilib o'zimni nima deydi оправдаt qilishni keragi yo'qda qandoq bor shundoq bo'lishi kerak man endi sizlarni deb o'zgarib olishni hech xohlamayman rahmat jamshid oxirgi savol sifatida aytaman instagramda bir yozib qoldirgan edingiz payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallamni tushimda ko'rdim deb ana shuni qanaqadir ochiqlab bering qanchalik haqiqat yo bu qanchalik to'g'ri fikr yo'q endi bu birinchidan um, bu narsani ko'rdim deb manimcha allab bo'lmaydi ikkinchidan ancha yil bo'lgan bu narsaga hozir aytaman um, bora instagram shu yozuv ha bor uh, uh, bu sallallohu alayhi vasallam uh, ackini yechib qo'yib gapiramanda yoki uyalaman payg'ambarimiz to'g'risida gapirayotganda aytib qo'ya qol e, yosh bo'lganman bir shu mm, manimcha o'ylanmagan edim ada adashmasam bu, bu aniq esimda yo'q demak o'n yillardan oshibdida bu narsaga yoki yangi Yo uylangan paytimmi xullas uh, uh, tushimda ko'rganman bir qanaqadir endi mana shundoqmanan s siz bilan biza qandoq o'tiribmiz xuddi shunaqa расстояние faqat manga yonlari bilan turibdilardamana bunaqa o'tiribdilar mana bunaqa qilib shunaqa bir chiroyli inson nima begi bildirdi sizga ular aynan payg'ambarimiz ekanliklarini o'shani aytyapman mana aytib kelyapman hozir man qanaqadir ko'rinishlarini bir anaqalarini aytib ber aytib o'tmoqchimanda oq yaxta edilar lekin boshlarini salla sallayo sochlari chiroyli uzun uzun jingalak bo'ladiyu воис shunaqa lekin soqollari ham mana bunaqa emas soqollar ham shitinka tartibli ha tartibli juda yam chiroyli o'tiribdilar mana shundoq no. man yoqdan tomosha no, qilib turibman man hali bilmayapman kim nima qilyapti bu insonni ko'ryapman qarab turibman endi bu tez bo'layotgan narsada shu mani sezdilarda shundoq sezib turib mundoq shu manga qarab turib mana bu kamera bu man deyilu mana mana bundoq o'tiribdilarda mana shunda o'tirib man qarab turibman buyoqda shundoq qarab mana shundoq qarab mana ko'zga ko'z shundoq shundoq kelayotgan joyda yo rasululloh dedi kimdir shu De, ovozni eshitdim man shundoq qaytdilar qaytdilarday shundoy qarab turib ketdilar ketdilarda 'shu ovozga qarab birinchi opamga aytganman opam, opam onamga aytganman ona mana shunaqa tushimda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim desam voy bu baxtku deganlar buni buni million million odamlar meni tushimga kirsinlar deb umr bo'yi kutadiyu deganlarde ma, man o'shaning uchun bo'lsa kerak man juda ham bir baxtli odamman bu birinchi anaqalarimdan bittasi ko'pchilik e, nima puli bilan maqtanadi ko'pchilik nimasi bilandir maqtanadi lekin man mana shu narsam bilan mana endi maqtanishga kirsa agar maqtanchoqlik bo'lsa bu ham biza anaqa borku anai hozir shuni ham voy maqtanibdi deb gapiradiganlar borda maqtanishga arzigo'ylik narsalarni maqtanish kerak o'shaning uchun bu bir baxt man uchun mazza qilaman shu xursand bo'lib ketdim aka shu savolni berganingizga instagramga qo'yib qo'ygandim uh, bir video uh, bu video ko'rib qoldimda o'sha videoni uh, tush haqida rasululloh sallallohu alayhi vasallam uh, haqida bir video bor edi o'shani qo'ydimda tushimni ko'rgundim deb yozdim nechi mingta odam ko'rgan layk like, bosilgan yigirma o'ttiz mingtami qirq mingtami bilmayman esimda yo'q e, bittasi misol uchun mana odamlarga qiziq emasmikan deb o'ylab qoldimda de? shu qanaqa manga mana kimdir hozir masalan man tushimda ko'rganman deb e, instagramdan yoki bir o't betda qo'ysa o'shani ko'rsam shu odamga man yozaman farqi yo'q kim u tanisam tanimasam qay holatda ko'rai qanaqa ko'rgansiz qanaqa bo'lgan manga hech kim yozmadida man voy dedim неужели bu odamlar shunchalik shu anaqaga internetga shunaqa anaqa bo'lib ketgan даже pirchilari ko'payib ketdi jamshid shunaqa deb o'ylashgan ular ham yo'q bu narsani pia man bunchalik anavi nima deydi anavi aqlim pastga yd to'g'ri jamshid xullas man umumiy qilib aytganda payg'ambarlar tushiga kirgan odamlar qatorida umringiz oxirigacha bo'lishingizni iltimos qilgan bo'lardim va tilagan bo'lardim bu tilak bu yaxshi niyat bu baxt haqiqatdan payg'ambarni ko'rishlik hammaga ham emas ana shu tushda ko'rganlarga munosib bo'lishligni tilayman sizga va jamshid boyagi yuqorida va'da qilingan xohlasangiz she'rini aytib bering xohlasangiz qo'shig'ini va'da va'da ko'rsatuvimiz tobora yakun tomonga yo'l olmoqda qo'shiq yoki she'r endi qo'shiq aytib bera qolaman jamshid marhamat hmm. ko'chamdan jonim o'tasan doim kuydirib yondirib o'tasan jonim ko'chamdan azizam o'tasan doim kuydirib yondirib o'tasan yorim nega yig'laysan kimni o'ylaysan ko'zingga yosh sholib hech qaramaysan nega yig'lading xayol parishon kimni san, pari san o'ylading ko'zingni namlading la la lay lay la lay la la lay la lay lalay lalay. lay la la lay lalay lalay. lay la lay lalay lalay. Lalalay lay la la lay la kelaqol jonim kuydirdima mani birga kuylaylik sevgi zavqini Kila qol azizam kuydirma mani birga kuylaylik sevgi zavqini nega yig'laysan kimni o'ylaysan ko'zingga yosh solib hech qaramaysan nega yig'lading hayol parishon kimni san o'ylading ko'zingni namlading Na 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 lay laa uba rahmat kattakon jamshid bugungi suhbatimiz davomida sizga eng yoqmagan bitta savol yo'q hamma savollar yoqdi eng yoqmagani nimaga bu maqtanchoq degan savol manimcha четкий javob berdimuchun choki tv choтки tvda chotki javob berdim hammani savoliga yana bir marta shu nima deydi savolga javob berib qo'yaman yana bir marotaba shunaqaman qandoq bor shundoqman yoqmasa ko'rmanglar yoqmasa eshitmaylar iltimos man sizlardan eshitinglar mani ko'ringlar deb iltimos qilmayman наоборот yoqmaymanmi ko'rmanglar eshitmanglar <laughs> bo'ldi ma'qul kelmagani muxlislardan kelgan savol Men bergan savollardan eng ma'qul kelgani eng ma'qul kelganimi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va vasallam so'raganingiz. Juda ham bir mazza qildi. katta rahmat bu cho'tki tv kanali yakkama yakka ko'rsatuvi <laughs> eda aynan qahramonimiz to'polonchi do'stimiz ukamiz qadrdonimiz xonanda jamshid abduazimov xayr salomat bo'linglar